Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam, rasulullah. Bir kişiye salam beraman ayga olmaydı dediler. Buna hükmü nima? Avvalambor salomni tarqatishlik shariatda buyurilgan ibodatlardan. Afshu salama baynakum deganlar. O'rtalaringda salomni tarqatinglar. Sallim ala man ta'rif va man la ta'rif. Taniganingizga ham tanimaganingizga ham salom bering deyilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis etganlarki, ma hasadatkumul yahud ala shay'in ma hasadatkum ala ta'min va salam. Yahudlar sizlarga eng qattiq hasad qilgan narsasi namozda amin deyishlik va o'zaro bir-birlaringizga salom berishliklaringizga hasad qiladi deganlar. Salom to'g'risida hadis oyatlar ko'p nihoyatda. Alloh taolo oyatda buni o'zi buyurdi. Ida hayyatun bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sizlarga bir salom berilsa, yaxshi qilib qaytaringlar. Yoki hech bo'lmaganda misini qaytaringlar degan. Shuning uchun ulamolar aytganki, asl salom berish sunnat, lekin bir kishi sizga salom bersa, alik olishingiz farz bo'ladi. Salom berish sunnat, siz birovga borib salom bersangiz. Lekin sizga salom berdimi, alik olishingiz farz bo'ladi. Siz sunnatni ado qiling, shariat buyurgan ishni qiling, salomni bering. Alik olmasa o'zi gunohkor. Alik olmasa o'zi gunohkor bo'ladi. Alik olishga qodir bo'lib turgan holatda-da albatta, masalan, endi hojatda o'tirgan insonga borib salom bermaysiz yoki namoz o'qiyotgan insonga salom bermaysiz. Alik olmaydi u. Alik olishga qodir bo'lgan insonga salom berasiz, shunda agar alik olmasa gunohi o'ziga. Mana bunda bu insonda hech qanday ma'lumot yo'q, Alloh alam.